Barcha xalqlarning ta'birlarida tushdagi mashina ishdagi yaxshiliklar haqida so'zlashi ma'lum qilingan. Tushda mashina ko'rish birinchi navbatda yangi ish boshlash haqida xabar beradi. Mashinada yurish o'z tanishlaringizdan sizga naf tegishini anglatadi. Mashinada tez yurish o'z ishingizdan katta tavakkal qilayotganligingizni anglatadi. Mashina haydash hayot uchun xatardan ehtiyot bo'lishga ham chaqiradi. Tushda avtohalokatga uchrash esa sizdagi muammo yaxshi tomonga burilishini bildiradi. Tushda eski mashina ko'rish dushmanlaringiz sizdan o'zib ketishi mumkinligi haqida gap gapiradi. Tushda mashinaning buzilib qolishi do'stlarning yo'qotilishini bildiradi. Ayrim ruhshunoslar tushda mashinalarning ranglariga qarab ham ta'birlaydi. Masalan, oq mashina yaxshilik bilan tugaydigan tashvish alomati. Yorqin rangli har qanday transport ularni haydash va yo'lda hech qanday to'siq va chuqurlarga tushmaslik muvaffaqiyat va sharafga erishish belgisi. Qizil rangli avtomobil erkinlik istash ramzi. Shuningdek, qizil mashina erkaklar uchun haddan tashqari faollikni anglatadi. O't o'chiruvchi mashina qabul qilayotgan qarorlarda ehtiyotkor bo'lishingiz kerakligi haqida sizga xabar beradi. Umuman tushda mashina ko'rsangiz, siz o'z kuchlaringizga ishonishingiz mumkin.